Assalomu alaykum do'stlar, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, dehqonlar, bobonlar. Bugun biz Tojikistonning Farxor nohiyasiga kelganmiz. Bu yerda bir akamiz pavloniya bilan shug'ullanar ekan. Bu pavloniya haqida ko'pchiligingiz xabari bor. Biz Tojikistonda esa endi rivojlanib kelyapti bu ishlar. Xudo xolasa, men akamizni o'zidan so'raymiz, buni mehnati qanday, foydasi qanday, hammasi haqida ma'lumot olamiz. Agar mana shu ish bilan shug'ullanishni xohlasangiz, ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Agar video foydali bo'lsa, like bosishni unutmaysiz. Bu albatta bekorga qilinmaydi. Hamma qilayotgan ishida bir manfaat bo'lsa qiladi. Bu akamiz ham bekorga qilmaganki, shuncha manfaat oldiki, buni sizga, bizga ulashmoqchi. Shuning uchun chaqirgandi. Bugun keldik, suhbatini olamiz bu yerda. Hozir bitta ozroq, yana 1 gektar joyda mana shunaqa tayyor pavloniya daraxtlari bor ekan. Agar kimga kerak bo'lsa, mana bu ko'chatlari, ko'chatlardan olib qilishingiz mumkin. Hozir aka bilan gaplashamiz. O'zlari hammasi haqida ma'lumot beradi. Bu dehqon akamiz, Toshmurod akamiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Agro 07 kanalining podpischilari, do'stlari. Aka, bugun endi mana bu qilayotgan ishingiz haqida ozgina ma'lumot berasiz. Buni qanday boshladingiz? Qachon boshladingiz? Bu foydasi qanday bo'lyapti? Qisqa bo'lar ekanmi? Shular haqida ikkovaz gapirib bering. Nima o'zi bu? Endi biz ko'rganmiz, men o'zim ko'rganman, masalan, O'zbekistonda bu narsa, bu biznes ko'p rivojlanib ketgan. Sababi foydasi ham juda yaxshi. Biz Tojikistonga endi kirib kelyapti, menimcha endi kirib olib keltirgan odamlardan birinchilardan bo'lsangiz kerak. Qancha bo'ldi olib kelgan? 2 yil xudo xolosa, bu yil 2 yil bo'ldi ishlayapmiz shuni ham. Biz har yili shu ko'chat qilib sotamiz. Ko'chatlar. 3-chi yil deysizmi? 3-chi yil bahorda 3 yil bo'ladi xudo xolosa, shundan so'ng. Hozir ko'chatlar necha yillik? Mana bu ko'chatlar texnicheskiy srezdan keyin 1 yillik ko'chatlar. Yerga ekilganiga 2 yil bo'ldi-yu. Lekin texnicheskiy srezdan keyin 1-chi yil, 1 yilda shuncha 7 metr, 7.5 metr shuncha bo'yi bo'lgan. Bu asosan nima uchun ekiladi aka? Bu faqat to'lko taxta bo'ladi, taxta uchun. Stroy material. Stroy materialga ishlatsa bo'ladi. Qanchada taxta? Mebelga ishlatsa bo'ladi. Mebel uchun ham. Mebel uchun bu asosan mebel taxtasi. Narxi o'zimizning obichniy sasna, dub taxtalardan qimmatroq turadi aka. Bu qimmatroq mı? Qimmatroq turadi. Necha yilda bu taxta beradi? 5 yilda bir kub taxta beradi, bir donasi. 0.8dan bir kubgacha taxta beradi, bir ko'chat. Hozir 1 yillik ko'chatni olsa, mana bular ko'chatmi shu? O, ko'chat, o, ko'chat. 1 yillik, bular texnicheskiy srez bo'lish kerak-da bu ko'chatlar hammasi. Hozir 1 yillik ko'chat so'raganga siz mana shularni berasiz. Ekadi. Ekadi, tagidan srez tashlaydi. Mana bu ko'chatni oldirib допустим, mana bu ko'chat. Shu 1 yillik ko'chat, ha? 1 yillik ko'chat. Buni ham qalinlari ham bor, katta-kattalar 7 metrgacha ko'chatlari bor. 1 yillik ko'chat 7 metrgacha. 7 metrgacha, 7 metr 70 santimetr bo'lgan 1 yillik ko'chat. Mana bu ko'chatlar ekilgandan keyin, yerga ekilgandan keyin buni yer bilan barobar qilib 1 yil texnicheskiy srez qilish kerak. Ha, hozir sizdan mana shu ko'chatni olib ketgan odamga shunday berasizmi? Xolasa shunday silikon jo'nataman. Buni obязательно kesish kerak. Hozir biz klientlarga hammaga 20 santimetr qo'yib, tepasini kesib tashlayapmiz. 20 santimetrni qoplarga solib jo'natamiz. Qayerdan kesasiz, buni berasiz. Buni jo'natamiz. Ekishini hammasini o'rgatamiz. Ekish obishni daraxt ekiladi. Mana shunchasini ko'matda 1-2 santimetrni ko'madi, bo'ldi. Qolgan tomirlari ko'minsa bo'ldi. Yashetdan kesadi yana. Yo'q, keyin bahor 20 fevralda shu yerdan barobar qilib, yerman barobar qilib kesib tashlaydi. Ha, shu fevraldan? Shu fevraldan, shu fevraldan. Keyin bu yerdan panjalab o'sib chiqadi, 5 ta 6 tagacha chiqadi. Birta baqvatini qo'yib, qolganlarni yulib tashlaydi. Demak, bugun 3-yanvar. 3-yanvar. Hozir ekilayotgan payt, ha? Ekilayotgan payt, 2 oy. Fevral oyida buni yer bilan barobar qilib, yerman barobar qilib tekislab kesadi. Keyin tamam, bu shoxlab yonlardan shoxlab chiqadi. Shoxlab chiqadi. 5 ta, 4 ta, 5 tagacha chiqadi. Bir tabaq vatini qo'yadi. Bir qarishqa yaqin bo'lganda bir tabaq vatini qo'yib, qolganlarni yulib tashlaydi. Ana shu bir ta qolgani bahordan kuzgacha shuncha bo'ladi-da. 7 metr, 10 metrgacha bo'ladi. 10 metrdan ham o'tadi. Yaxshi agrotexnikasini biz aytganday qilsa, xudo xolosa 10 metrgacha. Endi agrotexnikasi nima, misol uchun? Suv qo'yish kerak. Suv qo'yish kerak. Asosan suv. Asnovnoy suv. Bunda suv. Dori, ximikat. Dori, hech narsa kerak emas. Ximikat to'lko bir marta
Şu kurt düşse uğradı, boşka hiç narsa kerak emas. Faqat kurtiga dori, kurtiga kimikat olsa bo'ladi, boshqa hech narsa urilmaydi. Hech narsa kimikat. Demak, keyin bu ekilgandan keyin mana shu 5 yilda taxta beradi. 5 yilda 0.8 dan 1 kubgacha taxta beradi. Taxta beradi. Yana bundan asal olsa bo'ladi, asalarichilik bo'lsa odamlar asal olsa bo'ladi. Nech xil sorti bor navo? 3 xil, 4 xili bor bizda. Shangtong bor, M1 bor, FT bor, keyin Gibrid 9501 bu. Bular hozir nima degan so'z? Bu F bu mana bu ushlab turganimiz M1 gullaydi bu. M1 2-chi yildan gullaydi. FT bor, M1 bor. Shangtong. Hozir hammasini ko'chatidan bor mana shu. Hammasidan ko'chat bor, hammasidan ko'chat bor. Demak siz qachon boshladingiz? 3 yil bo'ldi dedingiz. 3-chi yil bu bahorda 3 yil bo'ldi. Hozir qancha joyga qildingiz shuni? Bizda yana 1-2 gektar yerda plantatsiyamiz bor. Mana shunaqa tayyor tayyor ko'chatlar plantatsiya bor. Keyin sotaydigan ko'chatlar 1 gektar yerda bor hozircha. 1 gektar. 1 yillik? 1 yillik ko'chatlar bor. 20 mingga yaqin ko'chat bor hozir sotilib. Agar sizdan olmoqchi bo'lgan odamlar dostavka ham qilasiz, dostavka qilamiz, o, dostavka qilamiz. Dostavka shu hamma viloyatga dostavka. Tojikiston bo'ylab. Tojikiston bo'ylab hammasiga dostavka. Qanday kechsa xizmatlarni hammasini o'rgatamiz. Xulosa hammasini o'rgatamiz. Bo'ldi. Mana do'stlar, kimga agar mana shunaqa ko'chatlar kerak bo'lsa, mana taxta bozorlarda qimmat o'tgan bo'lib ketyapti deymiz-ku. O'zimiz qilsak bo'ladi, ekib qo'ysak hech qanaqa dori, ximikat dori talab qilmaydi. Faqat qancha-qanchada suv qo'yiladi. Bir haftada bir marta. Bir haftada bir marta suv yugurtirish kerak. Yugurtirish kerak bo'ldi. Shu suvga qarab tursa bo'ldi ekan. Ozgina joychamiz bo'lsa, hammaning uyida bir sotik, yarim sotik yer topiladi. Tep topiladi. Nechiga necha ekiladi bu endi orasi? 2 ga 2 eksam bo'ladi, 4 ga 2 ham eksa bo'ladi, 3 ga 2 ham eksa bo'ladi. Orasini keyin tagini yumshatib bellab turish kerak bo'ladimi? 1 yil 1 yil ishlaydi, bo'ldi 1 yil ishlash kerak. Tagini yumshatib turish kerak bo'ldi. O'tin tozalaydi. O'tin 1 yil tozalash kerak bo'ldi. 1 yildan keyin o'sha salqin bo'lib qoladi, eshitdingmi? O'tin chiqmaydi. 3 oy, 3 oy shu mart, aprel, may 3 oyda qarasa bo'ldi. Boshqa undan keyin o'zi bo'lib ketadi. To 5 yilgacha faqat suvga qarasiz. Suv qaraysiz, tamam. Bo'ldi. Tagi ham bellanmaydi. Bellanmaydi boshqa hech narsa bellanmaydi. Tushunarli. Bir marta shu 1 yil. Bizlar osongina oson emasdir. Endi buni ham o'ziga yarasha mashaqqati bor-da, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Ko'kartirib olish kerak-a. Birinchi 1 yil mehnat qilish kerak bo'ldi. Birinchi 3-4 oyda mehnatini qilib qo'yish kerak. Davomiga 4 yil, 5 yildan keyin tayyor sizga bir kub taxta har bittasi bir kub taxtadan beradigan material chiqadi. Buni materiallari o'zimizda sasna nimalardan qimmatroq oladi? Qimmatroq turadi, qimmatroq turadi. Bu mebelga ishlatiladi, ular qimmatroq turadi. Bu qishaymaydi, to'g'ri. Yo'q, qishaymaydi, bu to'liq to'g'ri o'sadi. Texnicheskiy srez degan bu maqsadi shuki, ko'chat to'g'ri o'sishi kerak. O'sha texnicheskiy srez deganini ham ko'p eshitdim-da. Texnicheskiy srez degani, mana hozir aytganingizdek, mana shu 1 yillik ko'chat, shu ham 1 yillik, 1 yillik. Mana shular 6 metrlik ko'chat. Shuni shunday obod ekasiz ekan. Tagidan oyda mana yetdan. Mana shugacha ko'msa yergacha 2 sm ko'mladi. 2 sm qolib kesib tashlanadi. O, kesib tashlanadi. Tamom. Shu texnik srez bo'ldi. Shundan keyin 5 yil kutadi-da 1 kub taxta bo'ladi. 0.8 dan 1 kubgacha taxta bo'ladi. Xudo xolasa aka, buni sinab ko'ramiz-da. Menga hozir berasiz ko'chatlardan ekib ko'raman uyga. Yana agar yil agar 7 metr yoki 8 metr bo'lmasa bu pavloniyaga qarshi video qilamiz. Buni ekmanglar. Chunki har sohada tajriba qilishni yaxshi ko'ramanda. Tajribadan o'tsa, o'sha narsani qilish kerak. Mana o'zingizdan mana fakt o'zi ko'rinib turibdi. Hozir 3 yil bo'ldimi sizga? Ha, 3 yil. Demak, sizni tajribangizdan o'tgan, yaxshi natija berganki, siz davom ettiryapsiz. Xudo xolasa biz ham qilib ko'ramiz. Obunachilar qiziqqanlar bo'lsa, ular bilan birgalikda akaga telefon qilsalaring, qayerda bo'lsalaring, xudo xolasa dostavka qilib yetkazib berasiz. Inshaalloh. Telefon raqamlarini ekranga qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqishlaring mumkin bo'ladi. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar.